kerak. Bu yel bir ajoyib yel. Sizning nomingiz babangiza o'xshagan bir asrlardan keyin ham davom qiladigan bir hayot yashaydi, o nomingiz qolsin. Biz ina shu G'afir Gerang deganda Urganchga boradigan bo'lsak, meni G'afir Gerangga tasha deb taksistlari aytadigan bo'lsak, so'rab o'tirmaydi. Nerda u G'afir Gerang? Qaysi rayonda? Qaysi ura boramiz deb so'rab o'tirmaydi. To'g'ri haydayveradi. Chunki G'afir Gerangni nomi hayotda qolib keltir. O'zi olamdan o'tgan bo'lsam, rahmatli nomi qolib keltir. Qo'zivoy siz ham shuningdek babangizga o'xshagan hurmatni, e'tiqodni bersin Alloh taolo. Nomingiz hamisha elni, yurtni tilida yursin. Qo'zivoy to'y bilan tabriklayman. Hamisha mana shu xonadoningizda yaxshi gullar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Şöyle qatnashayotgan o'rtoqlarim hammalarini xonadonda yaxshi gullar bo'lsin. Bozorvoy siz ham katta rahmat. To'ylar bo'lsin xonadoningizda. Ustozlarimizga rahmat. Aytganlar ro'yobga chiqaversin. Neyinki arzumizlar bo'lsa shu arzumizlarga erishavering deb to'yimizni qutlab kelib o'tirgan aziz do'stlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mana shu Kamiljon Ataniyozov ustozimizni elining katta-yu kichiklari, ana shu dasturxon ustiga qo'yilgan noz-ne'mat va qaynoq choylardan baham ko'raverasizlar. Endigi navbatni mana shu yerda Hajvoy o'tiribdi, Zokirjon o'tiribdi. Qo'zivoy dedik. Shuni bir shogirdi var. Ana shu Lilnizm degan joyda shu Urgan Shavot yo'lina yaqin yerda uylari shu yerda tavallud topgan. Biz bir doimizni o'g'li buni ham aytib qo'yaylik. Shu yerda İzzatbek Rozmetov degan bir ukamiz o'tiribdi, hofizimiz. Shu yerda iltimos qilar edik endi navbatni, ashula navbatini. Bo'lmasa navbat sizga, ukajonim. Ustozimiz Qo'zivoyammi shu 50 yillik yubileyine gelib o'tiribmiz. Fursatdan foydalanib ustozimizga uzoq umr dilaymiz. Keng davlat bersin Xudoyim. Shu yelim bilan deng qaringlar, shu ballani, aqtiq cho'liqlarning rohatini ko'ring. Shu kungi bo'ladigan neki yaxshi niyat bo'lsa, yaxshi ashullar bo'lsa, yaxshi to's bo'lsa, hammasi siz uchun, sizni oilangiz uchun. Qo'zivoyam bir ajoyib inson, endi o'zini maqtadida bor san'atkorlar emas, hamma aytib turibdi. Shuningdek san'atdan o'zining o'rnini topgan ajoyib ishini shohidlari ega. Shu hayotdan o'zining o'rnini topgan ina farzandlari yotirina Shahzodbek bir ajoyib baxtiyor ish qilib hammamiz bir faxrlanadigan bir ajoyib bir inson. Shular rohatini ko'ring, shulardan mo farzandlar rohatini ko'ring. Yaxshi kunlaringizda xizmat qilari uzoq yoshlarni bersin Xudoyim, birgalikda ustozlarimiz bilan birga yetirgay shu kunlarga Xudoyim. Yelim bilan deng qaringlar, hammani shuningdek yaxshi kunlarga yetirgay. Muborak bo'lsin. Dilda şadlik kalbimiz bütün, dilda şadlik kalbimiz bütün, to'yi bayram dasturxon to'kin. Barcha do'stlar shod xurram bukun. Chunki bugun siz tug'ilgan kun. Nomingiz yeb so'z solmoqdamiz,
Ötkenlerini yad kılmaktamız. Dostlar kalbini şad kılmaktamız. Çünkü bugün siz tug'ilgan kun. Derya bulup taşar yürekler, kırgağıdan aşar yürekler. Tebrik üçün şaşar yürekler. Çünkü bugün siz tug'ilgan kun. Tebrik üçün şaşar yürekler. Çünkü bugün siz tug'ilgan kun. Menga dildor yor eding bir vaqtlari, mehribon g'amxor eding bir vaqtlari. Menga dildor yor eding bir vaqtlari, mehribon g'amxor eding bir vaqtlari. Fahretersen her sözün menga etiroz. Fahretersen her sözün menga etiroz. İşkına ikrar eding bir vaqtlari, sevgine ikrar eding bir vaqtlari. İsmimi aytmaysan tiling kuydirdimi? Qilg'uchi takror eding bir vaqtlari. Endi senga asrlarimni farqi yo'q. Sohibi asror eding bir vaqtlari. Endi senga asrlarimni farqi yo'q. Sohibi asror eding bir vaqtlari. Çok çaraklar çaklaşırlar dert yok. Gözleri bir mağridin bir vaqtlari. Haydasam kaçmasın uykularım. Kuş gibi bir davr edin bir vaqtlari.
Abdülhakim İşk uyun veyran için Abdülhakim Kandayin mimar idi bir vakları Kandayin mimar idi bir vakları Ben gididar yar edin bir vakları Ben bugün gitarman işkin yolla Güler yüzüm oyum canım hoşindi Başımda koymuşum minnet hoşuna Sürme sözü zülfi atarım hoşindi Şirin sözü zülfi atarım hoşindi Kara gözü kalam kaşın yarım Baharım bu savdiyem gülü güzelim Sensizem yeşirdi bulmaz kararım Ah gözüne bana harım hoşindi Ah yüzüne bana harım hoşindi Şemsi kamer yıllıyım Gavşıyla olayım Ben sana hoşumdan üzüne malum Mecnun'dan işkinden Leylim misalım Kızılgın alman narım hoşindi Kızılgın alman narım hoşindi Aşk bilen işkiyem ile aşk yavranay İştiğinden yürek bağrım yüz bağranay Hayranım derdinden buldum bir çare İşitmenim
hoşindi Hayır diyen mudam yığlab ötermen Zıvranın acımdan kanlar yutarman Ruhsat etsen indi tatar gitarman Üstü genci zülfi atarım hoşindi Ruhsat versen sonra katar gitarman Kızılı gülüm alman narım hoşindi Güler yüzün avcın valım hoşin Cefa kulursan Erdem bana yüz cefa kulursan Miydi erkemi aptala kulursan Miydi erkemi aptala kulursan Katlım akli gözünle cennet Katlım akli gözünle cennet Kasımla kaşıya kulursan Kasımla kaşıya kulursan Kipriylerinden oklarını at Kipriylerinden oklarını at Canlı bedenime yara kulursan Canlı bedenime yara kulursan Aşırı haber geldisin Zülfün iki daha aklarsan Zülfün iki daha aklarsan Koymay bağrını bana kursan Koymay bağrını bana kursan Remeyle ki kalmadı kararım Remeyle ki kalmadı kararım Çıkmak kayıtı düze uzan Çıkmak kayıtı düze uzan Çıkmak kayıtı düze uzan
Lezgimiz gavhardır bil, onu asrayız askın. Kamulcakiler bülbül, Xorazm nazgisiga Oynaganda ay jamoa sanatinga kalsınlar. Ay körgenler bulsun Xorazm nazgisiga ay yurganlar bo'lsin xumor Xorazm nazgisiga ay aman Heyecanda şeydadır Maye taban üstünü gül Heyecanda şeydadır Maye taban üstünü gül Siz şadlanıp uyun kur Xorazm nazgisiga Siz şadlanıp uyun kur Xorazm nazgisiga Ana gözü boy boy Ana gözü boy boy Ana gözü gel bana hey Ana gözü gel bana kalsınlar Oynayanda acaba Sanatinga kalsınlar Elif kadın bulsun da Xorazm nazgisiga Elif kadın bulsun da Xorazm nazgisiga Ana gözü boy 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 Ana gözü boy boy Ana gözü gel bana hey Ana gözü gel bana Saçın var olsun, kal da sevgin var olsun. Ölsen saçın var olsun, kal da sevgin var olsun. Körgen lafımı alınsın, Xorazm nazgisiga. Körgen lafımı alınsın, Xorazm nazgisiga. Ana gözü boy boy boy, ana gözü boy boy. Ana gözü gel bana hey, ana gözü gel bana. Kamulcakiler bülbül Xorazm nazgisiga Hafızdakiler bülbül Xorazm nazgisiga Ana göz boy boy Ana göz boy boy Ana göz gel bana hey Ana göz gel bana
yurtuma